Ben işte ben topta bosam hani altta hanadonga bitten tortib qo'ygan bu. Hakikat emas bu bo'lmagan narsa. Ta bu ayol kishi bo'lsam ham men shuni nimasini bilaman men. Tenderga tushdik. Telefon qilsak hali tender bo'lgan yo'q deydi. Bu narsani nima biroq yolg'on gapiradi. Kimmi kimni aldayapti? U maqtanib yuribdi, yolg'onni qop-qop pul sotyapti. Tashkilot rahbarlari oyligini olib yotibdi davlat. Nimaga shug'ullanmaydi? Haligi suvdan chiqqandan keyin manaqa oqar-oqar sho'rlayapti. Chashlab chiqib ketdi. Tekkizlatib qo'yaman. Har bitta ko'chani asfalt qo'yaman deganingiz bir yil. Demak, bu kishi hech qachon bizni bu mahallani obod qilib bu vazifaga loyiq emas. Komitetlik qolqol bu deputat bo'lib deputat deydi vazifasini bajarmasin. Komitetlikini ham bajarib qo'ymayapti bu kishi. Buni bir tane tatiga chiqadigan bo'lsangiz, o'xshin quloq yo'q, tepadan ham quloq. Ha, özümüzde, ülkemizde yeterse ki başımızı alıp koyup getiriyor. Bizge, şu su meselesini, aspol meselesini, halk veredigen adamı, müracaat kıladigen adamı toplamaya yapız biz. Bugün bana biz ahli mahalle fukaralar yığındık. Şu mamalar önceden bir halk bulma geldiği için sabrı kasamız olup, çünkü mecbur bulduk. Şu müttesadda rehberler işleme geldiği sebepli, köçeler bana halini görüyorsunuz bana. Suvni nima kanalizatsiya nima qilgan oxirigacha olib yetmagan, suv yaroqsiz, suv umuman ichishga yaroqsiz, sho'r suv. Birinchidan, ikkinchisi mana asfol, mana bolalar maza qilib o'yna olmaydi yozda. Chang qishda esa mana qish etagali qish kelishi mana loy boshlanadi, kachi-kachi. Ana u maktab, mana yanimizda maktab bor. Maktabga kirib ketishda ham bolalar oyoqlari loy. O'zimiz oyog'imizga salofan baylab ishlaydigan olar mana salofan oyog'imizga chigib asfolga chiqamiz daryoqa. Ashakkacha ham loy bo'lib ketadi mana. Bu nimani bizga kim xalqi beradi biz? Sabri kasamiz to'ldi shunday. Shunga majbur bo'ldik biz. Mana boshqa yerlarga borsak havas qilamiz. Suvlar chiqib yotadi mana. Hamma eshigini tagidan oladi suvini. Mahallalar asfollashgan, chiroyli. Mana biz ham shuni havas qilamiz. Bolalar ham bizga yashasin, maza qilib o'ynasin mana. Qada bir mana domlari oldi. O'yingohlar bor, suvlar bor, chiqarib qo'ygan mana hamma sharoitlar yaratgan, hatto domdagilarga mana qishloqda nima sharoit bor mana? Yo'q, hech qanaqa sharoit yo'q mana. Velosiped mina olmaydi. Minadigan bo'lsa, ana g'ildiragi tiqilib qolib shagalga bolalarim. Kachi-kachi bo'lib ketadi. Ertagayda mana yomg'ir yog'ishi bilan chayilib ketadi mayallar, loy bo'lib. Bizga mana shu suv masalasini, aspol masalasini halk beradigan odamni, murojaat qiladigan odamni topolmayapmiz biz. Komitetimizga aytadigan bo'lsak, komitetimiz hokimga bordim deydi. Nech qanchadan beri hokim mana oldida deyapti, daftar uchgan o'sha yozilgan hamma yog'im turibdi deyapti. Menga layoqat qaryaptimi bu odamlarga nimasiga? Nima qilish kerak? Odamlar ichay desa suv yo'q. Ariqda suv yo'q. Chiqargan suvi masalan etta mana 5000 chiqadigan 10000 chiqadi undan keyin yo'q. Tozalansin deydi. Qayda tozalanadi? Hech qayer bu buna qilib 5000 10000 chiqarganda suv tozalanam. Tozalamadi. Yaroqsiz deydi. Yaroqsiz narsa nimaga shuncha mablag' sarflab chiqarib qo'ydi? Boshqa narsaga sarflasa bo'lmasmidi bu? Yo boshqa joydan olib kelsa bo'lmasmidi mas suvni? Ha asfalt deydi. Asfalt nimaga tushdi deydi? Tenderga tushdik. Telefon qilsak hali tender bo'lgan yo'q deydi. Bu narsani nima biroq yolg'on gapiradi. Kimmi aldayapti? Ha, mashinalar yuzasidan mashinchi odam chiqib aytish shartmi? Nimaga hamma bilib vazifasini qilmaydi? Mashin ishlari boshlash, ularni amalga oshirish bo'yicha o'zi biror hali tashkilot rahbarlari oyligini olib yotibdi davlat. Nimaga shug'ullanmaydi? Kim nima qildi? Masalan, ko'chib kelganimizga mashq ko'chalarga 20 yildan oshdi. Nima qilindi? Ashu mana qilingan, ashu qurgan o'zimiz istalpamiz ashunday turibdi. Hech qishagan bo'yicha hali hech kim hech narsa qilgan. 22 yil, 23 yil bo'lyapti ko'chib kelganimizga. Hech narsa bo'lganiga, hech qayt o'zgargan yo'q bu mahallani. Hamma joylarda borsangiz, bo'pti endi. Biz mahalla agar mashq qishloq bo'yicha bo'pti qilinmapti deydigan bo'lsak hozir deb sabr qilib o'tirdik mana shuncha 22 yildan beri. Lekin hozir adan aga chiqing, Qirg'izqo'rg'on mahallasi bo'lgan. Kommunada bitta mashinada kirgan uyingizda ikkita aholi bo'ladigan bo'lsa, ashu ikkita ko'cha, ashu ko'cha ham polna asfalt bo'lgan. Bizni tomon nimaga biz eng oxiri bo'lishimiz kerak? Nimaga bizni komitetimiz ishlamayapti yoki bo'lmasa ular ishlaganligi uchunmi?
Nimaga bizniki qilinmaydi, ularniki qilin bo'lgan. Bizga ham ashlar qatorida ma'lum bir mablag' ajratilganmi yoki ajratilmaganmi? Ajratilgan bo'lsa, ajratilgan mablag' nimaga kutib turibdi? Yoki bo'lmasa, nimaga qarab turibdi? Yoki bo'lmasa, nimaga sarflanmayapti? Mana ko'chalarimiz mahvol. Chiroyli qilib shag'allar to'kib, ikkita qo'shni bitta to'li shag'allar to'kib, mahallani shag'allashtirib oluvdik. Shunda qishda keldi, kavladi, grantdi. Loyin ko'chaga bir qat chiqib qo'ydi bolalarimiz oyog'iga qora salofanni kiydir maktabga chiqaraman. Maktabga chiqib, ko'chani boshiga yetmay hali salofandir qitib ketdimi? Bir oyda 3 oy kishi bo'lgan bo'lsa, necha oy dam oldi bolalarimiz? Haligi ana mal sovu dedi. İkitadan ayaq kiyma berdik. Bir oy 3 oy kishi ichida ikitadan ayaq kiyma berdik. Mash maktabimiz qisqa bir 500 metr chiqar bizni oralig'imiz. İkitadan ayaq kiyma berdik. Hozir mana chang. Basen aberudum bollarimga. Mas suv chiqdi, to'ldirdim basenda. Cho'milar bo'pti, toza suv ekan. Cho'milgandan keyin chiqqandan keyin hali suvda. Suv to'ldirib basenini to'ldirib berdim. Haligi suvdan chiqqandan keyin manaqa-manaqa oqar-oqar sho'rlayapti. Chashlar tikka-tikka. Kir yuvib, yaroqsdi, kir yuvib, yayib qo'yib, shamolda tushib ketgan ekan hali suv kirdi olib, bunday qil qoqsam, oqarim narsa qoqilyapti. Haligindaqa. Krahmal tushyaptim nima? Shunaqa tushyaptida. Mana yangi kaylagan suvimizni topgan nimasi? Mana tortib chiqarib bo'lgan, lekin talabga javob bermaydi. Mana aytdim, mana 4 ta bo'lsa, mana 6 ta xonadonga bittani tortib qo'ygan. Bu haqiqat emas, bu bo'lmagan narsa-da. Bu ayol kishi bo'lsa, men shuni nimasini bilaman mana. Qani bu nima gap kelib shunga qo'ng qaytirib chiqarib qo'ygan mana. Bu oborib o'zimiz talab uyimizga xonadonimizga olib kirishimiz kerak. O'zi aslida hani xonadonga ikkita yo deganda ikkita xonadonga bitta oraligi qo'yish kerak edi. Mana shu ham noto'g'ri. Mana yopdi mana qarovsiz bo'ldi mana. Buni kim qilib beradi bizga? Qachon bu mana? Qachon bo'ladi bu ishlar? Orbeka, siz nimaga ketib qoldingiz? Mana endi xalq to'plangan joydan nimaga ketib yubordingiz? Bitta problemam bor men o'zim shaxsiy. Yo'q, mashinadan zarilmi? Xalqqa bir kunda zarur, o'sha zarur, bitta problemam bor, yomon. Yo, u problemangiz. Biz mana yerda hal to'plangandan keyin siz mana ishni hal qilib qo'yib, ikkinchi darajada u ishingizni keyin qilishingiz kerak edi. Hozir siz javob berishingiz kerak edi. Men nima javob beraman men? Javob berishingiz kerak, siz xalqni vakilisiz. Men amerikadan qo'yganman. Avaz bekam chaqiringlar. Rais o'shu. Salomat. Siz nima ish qilasiz unda? Orbeka, nima qilasiz siz unda? Sizni xalq ishonib saylagan-ku-da. Sizni xalq ishonib saylab qo'ydi. Mana siz xalq uchun hozir nima qilyapsiz? Mana to'planganda siz mana shu yerda biz bilan turishingiz kerak-siz. Siz biz bilan hal qilishingiz kerak shu narsani. Javobini ko'ryapsizlar mana. Nima qilyotgan komitetlarni? Deputat bo'lsangiz, siz xalqni deputat, mana siz mana shunaqa muammolarni olib chiqishingiz kerak. Mahalla komitetini raisi bo'lsangiz. Bo'ldi, qarab turinglar. Hozir mana komitetimizni telefonda bo'lgan javobini eshitdinglar. Bu kishi bitta komitetlik lavozimida emas. Kerak bo'lsa hamma mahallalarga o'rna bo'ladigan darajada ham deputat bo'lsa bu kishi. Hozir ikkita lavozimda ishlab turib, o'zini mahallasida shuncha problemi. Hech qanaqa ishlar qilinmagan. Deputat u mahalla komitetligini vazifasini o'rniga qo'ya olmagandan keyin bu deputatlikni qanaqa qilib vazifasini o'rniga qo'ysin? Hozir mana mahalla yig'ilib, bu mahallani qarang, ishidan boshqa yana nima ishi bor bu kishining? Yana boshqa nima ishi bor bu kishining? Hozir shuncha odamni tashab, shuncha mash gapirayotgan gaplardan ham xulosa qilmasdan ketib qolib, yana meni hozir sizlar ishingizlardan zaril shaxsiy ishim bor deydi. Nimaga shaxsiy ishini ustun qo'yadi? Shaxsiy ish ishdan boshqa bo'sh mahalda bo'linadigan narsa. Biz ham o'qiganmiz, biz ham tushunamiz. Kerak bo'lsa odamlar o'zini vazifasini birinchi ustunga hech kim qo'ymaydi ishlaydigan odam. Shaxsiy masalasin. Birinchi o'ringa davlat o'zini ishlayotgan joydagi masalani qo'yadi. Birinchi o'ringa. Hozir telefondagi javobini eshitdinglar sizlar ham. Meni shaxsiy ishim bor. U ishdan ham zarurroq deydi. Nima qilish kerak? Demak, bu kishi hech qachon bizi bu mahallani obod qilib bu vazifaga loyiq emas. Demak, shaxsiy ishini ustun qo'ydimi? Ashy ishlarni hal qilib
kılıp yürüyorsun. Bizi derdimizi işte, bizi problemlerimizi hal kılıp adamlar için bir sahip gerçilik için deyip. Sahip gerçilik için biz devlet pul töleyetti bu kişiye. Hiç olmazsa aşırı ahlak koyuş için işlediğin adam kere bizge. Biz bu kişini eğer hakikaten meşhur getirip oladıkken olsa biz komitetliğinden ozat kıl vazifesi beceredigen adamı onunla ki başka bizge halkı işini kıladigen yordam veredigen adam kere bizge halkı yordam veredigen. Demek ki biz şimdi o kişinin işini kılışımız gerek. Biz demek ki biz hemmesini hem işi var üyelerde. Demek ki o kişi özünü vazifesini becermeyin. Biz buna bir kılıp bu adamları vaktini alıp bir buna kılıp çıkışımız şartmasıdır. Öz aşk kişinin vazifesiydi. Komitetliği kalıp kalıp o deputat olup deputatlıydı vazifesini becermesin. Komitetliydikini hem de becerip koymaya diyor bu kişi. Bunu bir tane tatile çıkartan bozmanız olsun kulağı yok. Tepeden hem kulağı yok. Su boşuna. Ha özümüzde ülkemizde yeter sekin başınızı alıp koyup getiriyor. O mahtanı yürüttü, yalvandı, kop kapıl, satı yaptı. Ben de çıkarıp koydum. Ötkeylik, kışta başlayalım bak, köçeler. Tek köçeleri haramını çıkardı bana. Mahalle özünü yeniden kum töküp, şaka töküp, tek gizle geldi yerlerine. Yani tek gizle. Tek gizle tıkı hemen. Her bitti köçeylerde asfalt tıkı hemen de geldi, bir yıl oldu. Bana. Şimdi bundan başka yaptı. Yapır mesleği, kul oldu.